Bo'pti, men ishga ketdim. Adasi, telefoningiz qolib ketyapti. Eri telefonini titkilash yaxshi emas. Hop, bir narsa topding ham deylik. Keyinchi ajrashib ketasanmi? Shirindan shakar farzandlarimiz bor, oilamiz tinch. Har doim telefonimni titkilamoqchi bo'lganingda shu gaplarim esingda tursin. Farzandlarimizni, tinch oilamizni o'ylagin. Men seni yaxshi ko'raman, onasi. Hali boshqa ayolni o'ylab ko'rganimcha yo'q. Qiz bola eriga gap qaytarib, bitta gapirsa, to'rtta gapirsa, arzimagan narsalarga telefonini tekshirib janjal qilsa, unaqa qizni tarbiyalagan otaga jannat emas, do'zax vojib bo'ladi.